Nafaqat usta haqqi, balki ehtiyot qismlari ham 12 oy davomida mutlaq bepul. Nur Texnogroup kotyollarining servis xizmati bilan tanishtiramiz. Kotyolimizni aytilgan standart bo'yicha o'rnatilib, aytilgan standart bo'yicha ishlatilsa-yu, mabodo kotyol buzilib qoladigan bo'lsa, qaysidir ehtiyot qismi kuyib qoladigan bo'lsa, nafaqat usta haqqi, balki ehtiyot qismlari ham 12 oy davomida mutlaq bepul va O'zbekistonni istalgan nuqtasida ushbu servisimiz amal qiladi. Siz Qo'qondan kotyolni sotib oldingiz, Qashqadaryoda kotyol kuyib qoldi. Ustalarimiz Qashqadaryoga borib kotyolingizni bepul tuzatishadi va 12 oy davomida bepul ehtiyot qism bilan ta'minlab berishadi. Umumiy servis kafolatimiz esa 3 yil. Ya'ni 12 oydan so'ng yana nosozlik kuzatiladigan bo'lsa, siz shunchaki ehtiyot qismni o'ziga pul to'laysiz, usta haqqi, yetkazib berish xizmatlari mutlaq bepul bo'ladi. Nur Texno Group o'z mijozlariga mana shunday qulayliklarni ilinishda davom etadi. Qo'shimcha ma'lumot uchun ekrandagi raqamlarga murojaat qiling.